Assalomu alaykum. Demak, bugungi testimizning yechimlarini ko'rib chiqamiz. Biz 3 xonali son, B 2 xonali, A 1 xonali 704 bo'lsa, plus B-ni toping debdi. Bu yerda A ni qiymati 5 bo'lsa, keyin 2 xonali 1 xonali son bilan 700 ga yeta olmaymiz. 7 bo'lsa oshib ketadi, shuning uchun A ni qiymati majbur 6. Shunda birinchi xonada mana bu 600 ni berib turibdi, bu 60 ni, bu 6 ni berib turibdi. Shu 666 ni ayirib olsam 704 dan 166 ni ayirsak 38. Nimalar qolyapti? B'si qolyapti. Ana A ketganda B'si 2 xonali son qolyapti va bitta B qolyapti. Shu 38 ekan. Bunda B o'z-o'zidan 3. B bilan B 33 bo'lardi. Demak C 5. B 3, C 5, A 6. Unda 6 qo'shilgan, 3 ko'paygan 5 teng 21. B javob ekan. Bunda toping. Bunda shunchaki 0,2 ni 1 taqsim 5 deb chiqarib qo'ysam, keyin 1 taqsim 10, 1 taqsim 100 deb shunchaki 10 marta kamayib ketayotgan geometrik progressiya turibdi-ku. Nuqta qo'yib qo'yamiz, bo'ldi, oxirgi xatga ham boramiz. Bu A edi. A ni yig'intisini topib chiqsak, 1 taqsim 1 minus quldan 1 taqsim 1 minus 1 taqsim 10 deb 10 taqsim 9 chiqib qolar ekan. Unda A ni o'zi oldida bitta 1 taqsim 5 ham bor-ku. 10 taqsim 9 bilan 2 taqsim 9 chiqyapti. B shunchaki bundan 2 marta katta son-ku. Har bir xil 2 marta katta. Shuning uchun B ni endi 4 taqsim 9 deb o'ylasak, 7A 7 ko'paygan 2 taqsim 9 qo'shilgan B 4 taqsim 9 teng 14 taqsim 9 ga 14 taqsim 9 ga qo'shish kerak ekan. 4 taqsim 9 ni 18 taqsim 9 bo'ladi. 2 chiqadi. C. Abi C do'stlar birgalikda ma'lum miqdorda pul jamg'ardi. Ani pulni B puldan 20% ko'p debdi. B dan boshlayman. B ni pulni X desam. A ning pulini 1.2x desak bo'ladi, 20% ko'p-ku. C ning puli A ning pulidan 10,000 so'm kam. 1.2x minus 10. Ya'ni 100,000 qo'shsa, qo'shilgan pul 600,000 bo'ladi va teng bo'linadi debdi. 100,000 qo'shmasa-chi, pullarini yig'indisi 3.4x minus 10 teng qo'shmaganda 600,000 emas 500,000 bo'ladi ham. 3 talarni yozib o'tirmayman yana. 3.4x teng 510,000. Bundan x topish uchun 510 ni bo'lish kerak 3.4 ga. Teng 510 taqsim 34 ni 2 ko'paygan 17 desamda tepaga 10 ko'paytirib qo'ysam bo'ladi ham. 34 qo'rdim 3.4 ni. 17 bilan 510 qisqarsa 30 bo'lardi. 300 bo'lar ekan, 2 ga bo'lsak 150 bo'lar ekan. Demak, B ni, ya'ni ikkinchisini B dagi jo'rani puli 150 ming ekan. A dagi shuna 1.2 marta ortiq bo'lsa 180 ming bo'ladi. Oxirginiki A dan 10 ming kam. 170 ming. Pullarni qo'shib yana qanchadir qo'shganda 600 ming bo'ldi-da, uchalasiga teng bo'lindi dedi-ku. Teng bo'linsa 200 mingdan tushishi kerak. Unda birinchisi qancha pul qo'shish kerak yana? Aga 20 ming. Javob. Raqamlar yig'indisi 15, yig'indisidan 15 marta katta bo'lishi uchun soniy raqamlar yig'indisini toping debdi. Qanaqadir 3 xonali son. A, B, C. Bu teng ekan 15 ko'paygan. Raqamlar yig'indisi shunchaki A qo'shilgan B qo'shilgan C ekan. Bu A, B, C ni boyaga birinchi misolga ham shuni ishlatamiz. 100A faqat aytib o'tirmadim. 10B qo'shilgan C deb yozsak bo'ladi. 15A, 15B, 15C. 15A ayirish bo'lib o'tsa 85A. 5B ayirish bo'lib o'tsa minus 5B. 85A minus 5B teng 14C. Mana juda katta ketibdi.
to'g'risi. Bulardan 5 ni chiqarib yozsam, har doim ishlatiladigan narsa bu yoq usullari. 5 ni chiqarib yozsam 17a minus b teng bo'lish kerak 14c ga. A, B, C'lar raqam-ku 5 ga bo'linadigan bo'lish kerak. Mana bu tomoni ham sin o'rniga 10, 15 deb qo'yib bo'lmaydi. 5 ga bo'linadigan boshqa sonni qo'yib bo'lmaydi. Raqam-ku bular. Demak, C teng to'g'ridan-to'g'ri 5. Unda 17a minus b 14 ga teng chiqishi kerak. A ga 0 qo'yib qo'ysam bo'lmaydi. 2 qo'yib qo'ysam 34 ayrı b 14 ga qaytib kelmaydi. A majbur 1, b esa 3. Shunda 17 ayrı 3 deb bajaradi. Ana A ni B ni C ni topdik. Raqamlar yig'indisi 5, 1, 3, 9 chiqadi. Ifodani qiymatini toping. Suratdan shunchaki 5 darajasi 2025 ni chiqarib olsak, 5 ni birinchisi minus 5 bo'ladi-ku 4. Taqsim mahrajda 5 darajasi 2025 turibdi. Qisqarib ketib 4 ni o'zini beradi qo'shilgan. Keyingisida xuddi shu ishni bajarsak, 3 ni 2024 dan chiqarsak mahraj bilan qisqarib ketadi. 3 plus 1 bo'ladi-da, bu ham 4 bo'lar ekan. 4 ga 4 8. Quyidagi ifodani soddalashtiring. A kub plus B kub. Buni A qo'shilgan B ko'paygan A qo'shilgan B ni kvadrati minus 3AB deymiz. A kvadrat minus AB plus B kvadrat bo'lardi. Buni mana shunaqa ko'rinishda yozsak bo'ladi. Taqsim A B ni chiqarsak A qo'shilgan B. A plus bilan qisqarib ketsin. Endi o'zi A ga B ni qo'shsak 2x chiqadi-ku. Shunda suratimda turgan narsa 2x ni kvadrati minus 3 AB ekanda. A ga B ni ko'paytirsa-chi? A ko'paygan B teng x kvadrat. Mana bu x kvadrat minus y kvadrat bo'ladi-ku. X minus y x plus y degan shu formuladan x kvadrat minus x kvadrat plus 4 teng 4 bo'lar ekan. A ga buni ko'paytirsa minus 3 ko'paygan 4, mahrajda esa ko'paytmasini o'zi 4 teng. Mana 2x kvadratida ham 4 bor-ku, qisqartirib olsak x kvadrat minus 3 4lar qisqarib ketdi. Eng kichik qiymatni toping. Mana uni biz buni chiqarishni bilamiz-ku. 3 plus 2 ni kvadrati-ku. Birinchisini kvadrati mana 9. Qo'shilgan ko'paytmasini ikkilangani 12 2. 2 ni kvadrati 8. Mana shu yerda mana ildizni beradi-ku. Unda 3 plus 2 ni kvadrati bo'lsa 3 plus 2 ni o'zi chiqadi. Mana ildizdan. A3, B2, C2. 2 kere 2 4, 3 ga qo'shsak 7. Ifodani soddalashtiring. Suratga birinchi kasrga A, ikkinchi qavsga B, uchinchisiga C mahraj berib chiqsak, mahraj A, B, C bo'ladi. 3 ta qavslar ko'paytmasi bo'ladi. A kvadrat minus 1, B kvadrat minus 1, C kvadrat minus 1. Xo'sh, mahrajda nima bor? Birinchisidan A ni chiqarsam C plus 1 mana. A ni chiqarsak alohida yozaydi. Mana o'zini yozmoqchiman. Ikkalasidan A ni chiqarsam C qo'shilgan 1. Bitta minusni olib qo'ysam C qo'shilgan 1. Endi C qo'shilgan 1 ni chiqarsak A minus 1. Shunda birinchi qavsning ichi C plus 1 ko'paygan A minus 1 bo'ldi. Xuddi shunday ikkinchi qavsdan birinchi A ni chiqarsak B minus 1 bo'ladi. Ikkita B minus 1 hosil bo'ladi. A plus 1 bo'lar ekan keyin. A chiqsa ikkinchisida B 1 ni o'zi qolyapti-ku. Orqasida B ni chiqarsam C minus 1, keyin yana bitta C minus 1. Demak, B qo'shilgan 1 C minus 1 ko'paygan A B taqsim C teng. Xo'sh, C plus 1 C minus 1 bilan ko'payib C kvadrat minus 1 ni yeydi. A minus 1 A plus 1 A kvadrat minus 1 ni B kvadrat minus 1 bilan mana ikkalasi ketadi. Shunda bunda 1 taqsim A B C qolyapti. Shuni A B taqsim C ga ko'paytirish kerak ekan. A bilan qisqarib ketsa 1 taqsim
s kvadrat ekan javob. Mana arifmetik progressiyada a7n kvadrat mana shu masala. Bizdan so'rayapti an plus 7 ni. Buni an plus 7 deb yozsak bo'ladi. Chunki an plus 7 degani an dan 7 da keyinroq keladi. 7 qadam keyin keladi. Shuncha 7 dan qo'shib qo'ysak bo'ladi. Xo'sh, nima qilamiz? n o'rniga 7 qo'ysam a7 kvadrat unda oson bo'lib ketadi ekan juda. n o'rniga 7 qo'ysak o'z to'g'ri bajarib qolar ekanda. Birinchisi ham bajaradi, ikkinchisi ham bajaradi. Plus 7. Birinchisini yoyib chiqaychi. a1 plus 6d teng n kvadrat. Ikkinchisi a1 plus nd minus d. Ana-ku n degani a1 qo'shilgan n minus 1 d bo'ladi-ku. Shu teng bo'lsa 49 ga. Endi bularni bir-biridan ayirib olsak 7d minus nd teng n kvadrat minus 49 bo'ladi. Bulardan d ni chiqarsam endi 7 minus n teng n minus 7 n plus 7. 7 minus n bilan n minus 7 qisqarib ketsa d teng bo'lar ekan. Minus n minus 7 ga boyagilar teskari turibdi, bitta minus beradi-ku. D ni o'rniga shuni qo'ysam endi. an n kvadratligini bilamiz. Qo'shilgan 7 ko'paygan d ni o'rniga minus n minus 7 teng. n kvadrat minus 7n plus 49 teng. Shunchaki a n plus 7 ni hisoblayapman. a n ni o'rniga men n kvadrat qo'yibman. N kvadrat emas-ku. a n nimaga teng? a n 49-ku. 49 bilan 49 qisqarib ketib minus 7n chiqar ekan. Voy, zo'r misol ekan. Olimpiada masalasi ekan. Geometrik progressiyada b5 12, b8 96 bo'lsa, b9 plus b10 ning qiymatini toping. Nima qilamiz? b5 degani b1 ko'paygan quvning 4-chisi teng 12. b8 degani b1 ko'paygan. Mana shuni bunaqa qilmasdan, ya'ni ham tezlashtirsam bo'ladi-ku. b8 ga borish uchun b5 ga quvdan yana 3 ta kerak. Ya'ni 96 ga borish uchun 12 ga ko'paytirish kerak quvni kubini va bundan quv teng 2. Endi manadan foydalanamiz. b5 degani b1 ko'paygan quv 4 teng 12. b1 teng quv 4 16 ku, bu yoqqa bo'lish qilib o'tkazsak 3/4 bo'ladi. Mana b1 bor, quv bor. b9 b10 degani b9 ko'paygan 1 plus 2 deb yozsak bo'ladi. b9 degani b1 ko'paygan quvni 8-chisi ko'paygan 3 bo'lyapti. b1 3/4 quvni 8-chisi bu 4 ni 4-chisi degani ko'paygan yana bitta 3. 3 kare 3 9 ko'paygan 4 ni kubi teng 9 ko'paygan 64. Bu 3 ko'paygan 8 kvadrat.
24 ni kvadrat bo'lar ekan. 576. B javob. Ning qiymatini toping. O'ng tomonni soddalashtirib olamiz. Logaritm 2 asosiga ko'ra x y bo'lib qoladi. Oldida 1 taqsim 2 bor. Shuni mana darajasiga o'zgarsak bo'ladi-ku. Shuni ikki tomonda logaritm 2 asosiga ko'ra degan narsalar qoladi. Ya'ni x plus y taqsim 3 teng ildizda x y 1 taqsim 2 daraja ildiz beradi-ku. Ko'paytiramiz, kvadratga oshiramiz. X kvadrat plus 2xy plus y kvadrat teng 9xy. Xo'sh. Bundan x kvadrat plus y kvadrat teng 7xy bo'lar ekan, yaxshi bo'lib o'tsa va xy ni bo'lib olsak 7 teng x kvadrat taqsim xy. Bu x taqsim y ku. Y kvadrat taqsim xy bu y taqsim x bo'ladi. Mana shu 7 ga teng ekan. Bizda mana narsani so'ragan. Buni mana qanaqadir a chiqadi deb o'ylasam-da, ikki tomonni kvadratga ko'tarsam, nima bo'ladi? Birinchisini kvadrati x taqsim y minus ko'paytmasini ikkilangani 2 surat bilan marjda qisqarib ketadi. Plus ikkinchisini kvadrati y taqsim x. Ana x y bilan qisqarib ketadi ko'paytirganda. Teng mana shu a kvadrat ekan. Mana bu ikkalasini yig'indisi 7 bo'lishini bilamiz-ku, 2 ni ayirsak 5 qoladi bu yerda. Unda a ni o'zi plus minus ildizda 5 bo'lardi. Biz nisbatni olamiz, chunki u yerda modul bilan turibdi. Javob. Xo'sh. Sinus kvadrat 13 qo'shilgan. Sinus 77 ni kosinus 90 minus 13 deb kosinus kvadrat 13 yozsak bo'ladimi? Tangens kvadrat 225 1 ku. 3-chi chorakni bisektrissiyasi. 225 gradus mayda-ku. Bu yerda 1 ga teng. Javob 1. Sinus bilan kosinusni kvadratlarini qo'shsak. Unda soddalashtiring. Janjal masala. Demak, birinchisini ochib chiqsam. 4 sinus kvadrat alfa qo'shilgan 4 sinus alfa qo'shilgan 1 minus. Bu ham shunday ochiladi, faqat bitta sinus alfa ko'paygan bo'ladi. Minus 4 sinus kub alfa minus 4 sinus kvadrat alfa minus sinus alfa ayru 1. Mana shu 1 bilan mana shu 1 ketadi ekan. Minus 4 sinus kvadrat alfa bilan 4 sinus kvadrat alfa ketadi ekan. Nimalar qolyapti? 4 sinus alfada 3 sinus alfa ayrsam bitta 3 sinus 4 sinus alfadan sinus alfani ayrsam 3 sinus alfa minus 4 sinus kub alfa. Bu berardi sinus 3 alfa ku. 3 sinus alfa minus 4 sinus kub alfa. Bugun bularga juda ko'p to'xtalamiz hali. Xo'sh. Endi mahrajini soddalashtirib ko'raylikchi. Demak, shurga sig'adi. 4 kosinus kvadrat alfa bo'ladi, ko'payganda 4 kosinus kub alfa minus 4 kosinus kvadrat alfa plus 1 bo'lardi plus kosinus alfa qo'shilgan 4 kosinus kvadrat alfa minus 4 kosinus alfa plus 1. Mana bu bilan bu qisqarib ketar ekan. 4 kosinus kub alfa minus 3 kosinus alfa. Mana bitta kosinus minus 4 ta kosinus minus 3 kosinus alfa qo'shilgan 1. Mana bu ikkalasi kosinus 3 alfani beradi. Kosinus 3 alfa qo'shilgan 1 turibdi. Demak, misolimiz soddalashgandan keyin bo'ldi. Sinus 3 alfa taqsim 1 plus
kosinus 3 alfa. Biz ko'rganmizmi? Sinus x taqsim 1 plus kosinus x degan formulani. Bu berardi. Tangens x taqsim 2 ni. Demak javob tangens 3 alfa taqsim 2 degan masala edi. Shunda javob bo'lgan. 14 tenglama ildizga teskari bo'lgan sonni toping. Chap taraf hammasida x lar bor ekan. Chiqarib olsak bo'ladi. 5 taqsim 6 faktorial, 6 taqsim 7 faktorial, 7 taqsim 8 faktorialda qolar ekan. Nima deb yozamiz qarang. 5 ni 6 minus 1 taqsim 6 faktorial desak. 6 ni 7 minus 1 taqsim 7 faktorial desak. Xuddi shunday. 8 minus 1 taqsim 8 faktorial desakda boraversak, oxiri 20 minus 1 taqsim 20 faktorial desak. Bitta soddalashtirib olamiz. Xo'sh. 6 faktorial 6 taqsim 6 faktorial degani 6 ta qisqarib ketib 1 taqsim 5 faktorial bo'ladi. Minus 1 taqsim 6 faktorial keyin. 7 taqsim 7 faktorial degani 1 taqsim 6 faktorial bo'ladi. Minus 1 taqsim 7 faktorial. Plus 1 taqsim 7 faktorial, minus 1 taqsim 8 faktorial. Oxirida minus 1 taqsim 20 faktorial. Demak, ko'rib turibmizki, minusdan keyin har doim plus kelgan, o'zini minus pluslar bitta juda kelavergan, qisqarib ketgan. Va qavsimiz ichidan umumiy maxraj berib yozsam, 5 faktorial ko'paygan 20 faktorial, suratida 20 faktorial ayrilgan 5 faktorial qolyapti. Va bitta x teng u tomonida 20 faktorial minus 5 faktorial taqsim 21 faktorial. Suratlar bir xil ekan, qisqartiraversam bo'ladi. Bular 0 emas, qanaqadir son bo'ladi, qisqarib ketdi. 20 faktorial bilan 21 faktorial qisqarganda bitta 21 dan o'zi qoladi. Bunda x ni topsak, 21 ko'payish bo'lib chiqsa, taqsim 5 faktorial degan 120 bo'lishini bilamiz. X shunga teng ekan. 3 ga qisqartirib yozsam, x teng 7 taqsim 40. Javob 15 tenglamani yeching. 3x plus 2 ni t deb o'ylaylik-da. T darajasida 1 taqsim 6, 1 taqsim 3, 1 taqsim 2 teng 20. T darajasida 6 maxraj berib qo'shsam 6 dan 1, 6 dan 2, 6 dan 3, 6 dan 6 bo'lib qoladi-ku. 1 bo'lib qoladi-ku. Va t ni o'zi 20 ekan, ya'ni 3x plus 2 teng 20 ekan. Bunda x teng 6. Kesmada nechta yechimga ega? Sinus x ni bu yoqqa ko'paytirib, boshqa o'tkazib yuborsam. Sinus 4x minus sinus x teng 0. Sinuslar ayirmasida, ya. Sinus ayirmani yarmi 3x taqsim 2, kosinus yig'indini yarmi 5x taqsim 2 teng 0. Oldida 2 ham bo'lardi, yozib o'taman. Baribir 0 ga tenglayapti-ku. 3x taqsim 2 sinus 0 bo'lish uchun pika x teng 2 pika taqsim 3. Xo'sh, bunisi 5x taqsim 2 teng kosinus 0 bo'ladigan joylar pi taqsim 2 plus pika 2 ga ko'paytirib 2 ga ko'paytirib yuborib 5 ga bo'lib yuborsak x teng pi taqsim 5 plus 2 pika taqsim 5. Minus 2 pi 3 pi kesmada nechta yechimga ega? Mana shu kosinusni plus minus deb yozib, davrini 2 pi yozsam bo'lar ekanda. Qaysi biri qulayroqligi haqida o'yladim. Aylana kerakmi, kerakmas. Minus 2 pi 3 pi kesmada nechta yechimga ega? 3 pi bo'lish uchun k ni o'rniga
Mana shu 3x taqsim 2 teng pika x teng 2 pika taqsim 3. Minus 2 pi 3 pi qismat nechta ekanligini izlashimiz kerak endi. Birinchisi uchun aylanishdaman menga shunisi qulay ko'rinyapti. Birinchisi uchun, ikkinchisi uchun o'ylab ko'ramiz. 2 pika taqsim 3 degani qaysi necha gradus? 0 bersam 0, 1 bersam 120. 0, 120, 240, 360 orasi 120 gradusdan farq qiladigan mana nuqtalar ekanda. Minus 2 pi degani mana shu 0 o'ziga kelib turgan bo'ladi. Shundan musbat 2 pi ga borguncha bitta aylanib kelsa 0, yana bitta aylanib kelsa musbat 2 pi va pi ga borguncha mana yerdan yana bir marta o'tadi. Ketdik mana 0 dan boshladik. 1 shuni o'zi, 2, 3, 4 bitta aylanib keldim. 5, 6, 7 ikkita aylanib keldim. 8 ta bo'ldi. 8 ta bo'ldi. 2 marta to'liq aylanib, 1 marta pi ga kelguncha, 3 pi ga borguncha 8 ta bo'ldi. Shuni ichidan 0 dagini 360 dagini olmaymiz ikkitasini. 0 dagini olmaymiz. Minus 2 pi ni ham olmaymiz. Chunki mana makraj 0 bo'lib qoladi-ku. Sinus x mana 0 bo'lib qoladi-ku. 3 tasini olmasam 5 ta real qolar ekan bunda. Haqiqiy 5 ta qolar ekan. Bo'ladigani 5 ta qolar ekan. Endi nargisi mana o'si. Minus 2 pi 3 pi kesmadi. Qayga shunday sonlar qo'yayki, mana shu ortda qolsin. Necha qo'yamiz? Minus 5 qo'ysam, minus 2 pi plus pi taqsim 5 bo'lar ekanda, bu shu ortda qolar ekan. Kating minus 5 qo'ysam. 3 pi bo'lish uchun k ni o'rniga mana 7 qo'ysam, 14 pi taqsim 5 plus pi taqsim 5 bo'lib 3 pi bo'lar ekan shunda. Demak, k ni o'rniga minus 5 dan 7 gacha sonlar qo'ysam bo'ladi. Ular nechta? 12 ta. Minus 5 ni qo'yganimda minus 2 pi plus pi taqsim 5 bo'ladi. Ichda qoladi. 7 qo'ysam 14 pi 15 pi taqsim 5 bo'ladi. 3 pi bo'ladi, shu yerda qoladi. 7 ta, 5 ta, 0 ham bor, 13 ta butun qiymat turibdi hozircha. 13 ta butun qiymat turibdi. Shuning ichidan nechtasi chiqib ketar ekanda, butun bo'lib qoladiganlar chiqib ketishi kerak-da, mana makraj 0 qilib qo'ymaslik uchun. Demak, shu oxirgi bergan 7 bu bajarmaydi. 7 ni qo'ysam 3 pi chiqib qoladi. X 3 pi bo'lsa makraj 0 bo'lib qoladi-ku. 7 chiqib ketadi. Yana necha? 2 qo'ysam 4 pi bo'ladi. Kanalga 2 qo'ysak 4 pi bo'ladi. Mana qo'yib qoladi. 2 pi ku, yana bitta 2 qo'ysam 4 pi taqsim 5. Yana bitta pi taqsim 5 bor-ku. Bu musbat pi ni o'zi bo'lib qoladi-da. Bo'lmaydi. Makraj 0 bo'lib qoladi. Demak, necha 2 bo'lmaydi. Ikkitasini topdik bo'lmaydigan. Yana necha bo'lmaydi? Hozir 3 pi bo'ladigan chiqarib tashladik. 2 pi bo'ladiganni ola olmaymiz. 10 pi degan kelmaydi kanalga butun son qo'yganimda. Pi ni olib tashladik. 0 bo'ladigani nega ham yo'q ekan. Minus 3 qo'yib bo'lmas ekan. Minus 3 qo'ysak, minus 6 pi taqsim 5 bo'lardi. Musbat pi taqsim 5 minus 5 pi taqsim 5 bo'lardi. U ham chiqib ketadi. Mana bu 3 ta ketsa, 13 tadan 3 ta ketsa 10 ta qoladi. Tepada 5 ta, jami 15 ta yechim bor ekan. Tengsizlikni yeching. Xo'sh, har birini nol qiladigan sonlarni topib belgilab chiqishim kerak. 1 taqsim 2 darajasida necha bo'lganda 1 ga teng bo'lib qoladi. 0 bo'lganda unda x plus 1 0 bo'lish uchun x teng bo'lish kerak minus 1 ga. Birinchisi. X 2-chi. Bir to'la soniqqiga belgilab ketaveray. Das minus 1. Ikkinchisi 3 bo'lish uchun darajasi minus 1 bo'lish kerak. Minus 3 ni minus 1 ni topdik. Yana bittasichi. Darajasi 3 bo'lsa,
Shu 1 taqsim 125 bo'ladi bu ham. Uning uchun x 0 bo'lishi kerak. Uchinchisi 0 ekan. Tengsizlikni yeching. Hozir 100 qo'ysam, mana bu manfiy bo'ladi. 100 qo'ysam bu ham manfiy bo'ladi. 100 qo'ysam bu ham manfiy bo'ladi. Ko'paytmas manfiy bo'lar ekan. Endi 0 va -1 orasidagi endi bular menimcha bir xil almashib ketsa kerak-ku. Minus, plus. Tengsizlikda bu yerda kvadratli narsa yo'q, bir xil almashib ketadi-ku. Xo'sh, 0 dan kichkina bo'lsin desa -1 va 0 dan cheksizlikkacha bo'lyapti. Javob. Tengsizlikni yeching. Qaranglar, modul bu tomondan kichkina. Unda bu 1 - x degan o'zi 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak-da. Ya'ni x kichik yoki teng 1 dan. X 1 dan kichkina bo'lmasa bajarilmaydi. X 1 dan katta bo'lsa o'zi o'ng tomon manfiy bo'lib qoladi, modul manfiydan kichik bo'lmaydi-ku. Endi x 1 dan kichkina bo'lgandan keyin modul ichida x ko'p -1 manfiy son bilan musbat qilib chiqarish uchun 1 - x ko'p deb chiqarib ketaveramiz. -x ko'p deb chiqaraveramiz, kichik yoki teng 1 - x dan. Hammasini mana birlarni o'chirib olsam bo'lar ekan. Bu tarafga o'tkazsam x ko'p -x katta yoki teng 0. X chiqaramiz. X - 1, x plus 1 katta yoki teng 0. -1 0 1. 100 qo'ysam musbat manfiy 0 dan katta bo'lishi kerak. Bularni olmoqchi emas. Lekin x manfiyligini bilamiz-ku, shuning uchun -1 0 ning orasini o'zi va 1. Dejo 1 ni qo'ysak ikki tomoni ham 0 bo'ladi-da, bajaradi-ku. Tenglik qiluvchi eng katta va eng kichik butun sonlar yig'indisini toping. Demak, logaritm 2 asosga ko'ra x - 2 kichik yoki teng 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra x - 2 deb yozsak bo'ladi. Teskari qilib faqat 16 emas 2 yozdim. 16 2 ning 4-si oldiga 1 taqsim 4 chiqardi. Uni tepaga 4 deb yozib ketsak bo'ladi. Tepaga 4 deb, men ko'paygan 4 deb qo'yay. 4 deb yozib ketsak bo'ladi. Endi mana mahrajda turgan narsani t deb o'ylasam, t kvadrat -4 taqsim t mahraj berib tomga o'tkazganimda kichik yoki teng 0. Opo. X 2 dan katta, x 1 bo'la olmaydi. Mana bu boya ishlaylikchi. Demak 2 0 -2. 100 qo'ysam musbat manfiy 0 dan kichkina deganimiz mana bu oralikda yoki mana bu oralikda deb kelishdik. Tak, logaritm 2 asosga x - 2 ni. Logaritm 2 asosga ko'ra x - 2 aytaylik. Kichkina bo'lsa 2 dan, katta bo'lsa 0 dan. Mana oralikda tekshirib ko'ryapmiz-da birinchi mana joyini. Logaritm 2 li qilib yozib olsam hammasini. Logaritm 2 asosga ko'ra 0 bo'lish uchun 1 bo'lishi kerak. 1 dan katta x - 2 kichkina 4 dan. 3 dan katta x kichik yoki teng 6 dan. 3 tomoni qat'iy chunki 0 bo'lmasligi kerak. -2 dan kichkina-ku bo'la olmaydi. Endi yig'indisini toping. Eng kattasi 6, kichkinasi 4, yig'indisi 10. Mana bu 3 bo'la olmaydi, 4 ni olamiz dedik shuning uchun. Ning qiymatini toping. Xo'sh, 4 ni 2 ni kvadrati deb oldiga menga 1 taqsim 2 deb chiqarsak, darajasi 2 bo'ladi. Tepadagi 2 ni tepaga tushirsak qisqarib ketar ekan. Keyin logaritm 2 asosiga ko'ra x qo'shilgan 2 taqsim x hosil bo'lar ekan. Orasi minus-ku.
mana shu ekan f at x. Unda buning qiymatini toping, yoyib ketaversak. F at 2 degani o'rniga qo'ysam 4 taqsim 2, to'g'rimi? Qo'shilgan f4. Mana bu logaritm 2 asosga ko'ra degan yozuv qolib ketyapti. Mana shu qo'shilgan logaritm 2 asosga ko'ra 4 qo'ysam nima bo'ladi? 6 taqsim 4. Keyingisi logaritm 2 asosga ko'ra 8 taqsim 6 deb boraverar ekan. Birinchisining qiymati 1 chiqar ekan plus. Keyingilarini-chi? Mayli, hammasini bilib o'tirmay, hammasini bitta logaritmga olsam. Logaritm 2 asosga ko'ra bular 4 taqsim 2, 6 taqsim 4, 8 taqsim 6 deb ketyapti-da. Oxiri 126 qo'yganda tepasiga 2 qo'shilib 128 taqsim 126 hosil bo'lar ekanda. Logaritm 2 asosga ko'ra demak mana 6 bilan 6, 4 bilan 4 qisqarganda hammasi qisqarib borib 128 taqsim 2 bo'lar ekanda. 64 bo'lib 6 chiqar ekan. Javob. Adashib ketmagan bo'lsam, mana shunday bo'ldi. 20. Endi 21. Funksiya berilgan kanalda boshdan o'zgaruvchi bo'lgan eng qisqa masofani toping. Xo'sh. Bu qanday funksiya? Minus 3 da 4 va 3 da 4. 0 da esa 3 chiqib 4 bilan 7 bo'lib ketadi. Mana bu 7. 0 da 7, 3 da 4, minus da ham 4. Mana kelayotgan parabola ekanda. Kanata boshida bunga eng yaqin masofa mana uni o'zi-ku. Bu yog'i 3, bu yog'i 4. Unda masofa 5. Pifagor teoremasida. Rasmda f at x funksiyaning grafiki tasvirlangan. Tengizlik -3/5 oraliqda nechta butun ildiziga ega? Xo'sh, -3/5 oraliqdagi butun sonlar -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4. Har birini tekshirib ko'ramiz. -2 ni qo'ysam, bu f at -2 degan ma'no-ku. -2 dan 0 bo'lib turibdi-ku. Demak, bajaradi. -2 bajaradi. -1. Unda mana hosilasi 0 bo'lib qoladi. Urinmasini burchak koeffitsient 0-ku. Hosilasi 0 bo'lib qoladi. Hosila mahraji turibdi, shuning uchun bu bajarmaydi. Qo'y, bu mumkin emas, mahraj 0 bo'lib qoladi. Endi 0 ni qo'ysak. Funksiyani o'zi 0 bajaradi. 1 ni qo'ysak. Demak, urinmasi musbat, o'zi musbat, ya'ni hosilasi musbat, o'zi musbat. 1 o'zi ham musbat, bajarmaydi ekan, musbat bo'lib qolar ekan. 2 ni qo'ysak. Urinmasi 0 mana. 3-ku bajarmaydi. 3 ni qo'ysak. Demak, pastga qarab ketgani uchun hosilasi manfiy, o'zi musbat, x ham musbat. Bu manfiy bo'ladi, bajaradi. 4 ni qo'ysak, funksiyani o'zi 0 bajaradi. 1, 2, 3, 4 ta qiymati degan. Xo'sh, yana boyagi narsa. Demak, integralda ichida nima turibdi, do'stlar? 3 ni chiqarsam, integral yozsam, minus pi taqsim 3 dan pi taqsim 4 gacha 3 sinus x minus
4 sinus kub x teng bu shunchaki sinus 3x teng sinus 3x ni boshlag'ichi kosinus 3x. Oldida 3 ham bor ekan, как kosinus 3x dan chiqadigan 3 bor-ku. Faqat oldiga bitta minus qo'yib yozamiz. Xo'sh. Minus pi taqsim 3 pi taqsim 4. Bayani bitta ko'rib olaylik. Sinus 3 alfa minus 4 kosinus kub alfa degani sinus 3 alfa edi. Bu yerda ham xuddi shu narsa turibdi. Nimadan xohlasam shu minusdan xohlasam mana shunaqa, bu ham to'g'ri. Endi o'rniga qo'yamiz faqat minus kosinus pi taqsim 4 qo'ysam 3 pi taqsim 4 bo'ladi. Xo'sh, ayrilgan, ya'ni minus kosinus teshim kerak ekan, plus deyman, shuning uchun 3 ko'paygan pi taqsim 3 teng. Kosinus 3 pi taqsim 4 da 135 gradus bo'ladi. Unda minus 2 taqsim 2 ga teng. Altdagi minus bilan musbat 2 taqsim 2 bo'ladi. Qo'shilgan. Qisqarib ketsa kosinus 1 bo'lib qolar ekan. Shuniga 3 pi taqsim 4 bo'ldi. 3 ko'paygan pi taqsim 4 bo'ldi. Bunisi esa bunisi esa 3 ko'paygan pi taqsim 3 dan qisqarib ketdi-da, kosinus pi bo'lib qoldi, minus 1 bo'lar ekan bu. Minus 1 teng zik minus 1 taqsim 2. Yo'qda, zik minus 2 taqsim 2 ekan-ku. Shunda bu zik taqsim 2 minus 1 bo'lyapti-da. Mana d joyga mos kelyapti. 23. ABC teng yonuvchi burchakning yon tomonlariga AD va B bisektrisalar o'tkazildi. AD bisektrisa va mana bu B Y A D. Mana bu ekanda AD B o'tkazildi. Agar AD 20 gradus, AD AD mana bu 20 gradus bo'lsa deyapti. Y'dasini toping. Y'dasini. Mana burchak so'rayapti ekan. Mana shu x ekan. Xo'sh, mana bisektrisa mana bu joyni alfa desak, Y'da ABga parallel-ku. Chunki ikkita bisektrisa bir xil vaziyatdan chiqib boryapti-da. Mana bular mana bu alfa bo'lib qoladi. Birinchi alfani belgilaganim, mana bu alfani belgilaganim Y bilan AB parallel chiziqlarini kesuvchi bilan kesganda hosil bo'lgan ichki aylanuvchi burchak bo'lgani uchun YD A bilan BAD teng. Alfa bo'ldi. Unda mana bu burchak to'g'ridan to'g'ri alfani 20 deb aytgan-ku. Unda B ni mana to'liq burchak 40 gradus bo'ladi. Shu B bilan bizdan so'ragan x burchak mos burchaklar-ku, parallel chiziqlar bir tomondagi. U ham 40. ABC uchburchakning AD medianasida K nuqta shunday olinganki, K nuqtani bizgacha bo'lgan masofani toping. Xo'sh. ABC uchburchakning AD medianasida mana shu AD medianasi bo'lsin. Bu BC bo'lsin. K da teng BC taqsim 2. Mana shu yerda K bo'lsin-da. O'zi AD mediana-ku. Mana ikkalasi ham x ga bo'lgan. Unda mana ham x ekanda. K da deyapti BC taqsim 2 u ham x. ADsi 150 gradus. ADsi mana burchak 150 gradus ekan. ADsi 150 gradus bo'lsa, BC 20 bo'lsa, x deb yozganlarim 10 ekan.
10, 10, bu ham 10, burchak 150 gradus. Bizdan so'rayapti. BSgacha bo'lgan masofani toping K nuqtadan. Oho. BSgacha bo'lgan masofani toping K nuqtadan. Demak, bu tomonga tushirib olsam. Balandlik tushirmoqchi bo'lsam. Hozir 10 bo'ldi. Bu tarafda 30 gradus bor. Mana balandlik bo'lsa, bu 30 gradusning qarshisiga katet bo'lib qoladi-ku, mana bu to'g'riburchak uchburchak uchun. 30 qarshisiga katet gipotenuza yarmiga teng. K'da 10 bo'lsa, unda K'dan tushgan balandlik, mana tushgan joyini B deb belgili, KP K'da taqsim 2 teng 5. Javob bo'lgan. 26. Bir qarashda iloji yo'qdek ko'ringan masala. Xo'sh, buni qayerdan boshlaymiz? C kvadrat minus A kvadrat teng 1. Xo'sh, naqa tomonni x deb o'ylasam, pqni y deb o'ylasak. Xo'sh. O'zi o'rtadagi tomonlari A, B, C bo'lgan uchburchak uchun kosinuslar teoremasi bo'yicha A kvadrat teng B kvadrat plus C kvadrat minus 2bc kosinus alfa deyishim kerak. Mana bu A ni o'zini burchagini alfa deb yozib tursam. Mana bu yerni alfa deb tursam. Shu shart bajarilishi kerak. Endi bizda C kvadrat minus A kvadratni birligini aytgan. Shu mana bu minus 2bc kosinus alfa bu tarafga o'tsa, 2bc kosinus alfa teng B kvadrat plus C kvadrat minus A kvadrat-ku. C kvadrat minus A kvadrat o'rniga 1 yozsam, 2bc kosinus alfa teng B kvadrat qo'shilgan 1. Xo'sh. Yana bir tomondan mana bu x ni kvadratini bu ham b, bu ham c bajaradi-ku, tomonlar kvadrat bo'lgani uchun. Bunda x ni kvadrati teng c kvadrat plus b kvadrat plus 2bc pas alfa bo'lsa tepasi burchak minus alfa bo'lib, mana bunda plus qo'yadi ko'zda teoremasidagi minus joyini. 2bc kosinus alfani bajaradi. Xo'sh, 2bc kosinus alfani o'rniga bu yerda topgan narsani qo'yib yuborsam b kvadrat plus 1 ni. Shunda x kvadrat teng c kvadrat plus b kvadrat plus b kvadrat plus 1 bo'lib qolar ekan. Endi xuddi shunday y kvadratni yozib berasan. Xo'sh. Boyagidek c kvadrat teng A kvadrat plus B kvadrat minus 2AB kosinus gamma. Bundan 2AB kosinus gamma teng. Demak, B kvadrat minus 1. Endi y kvadratni yozsak. Bu yoqqa birinchi yozuvli y kvadrat teng mana tomoni b, bu tomoni a. A kvadrat plus b kvadrat plus 2ab
kosinus gamma. 2ab kosinus gammani o'rniga b kvadrat minus 1 yozamiz. Shunda y kvadrat teng bo'lar ekan a kvadrat plus b kvadrat qo'shilgan b kvadrat minus 1. Endi bizdan mana s1 minus s2 ni so'ragan-ku. Bu s1 minus s2 degani shu x kvadrat minus y kvadrat-ku. s1 degani tomon x bo'lgancha x kvadrat. s2 degani tomon y bo'lgancha y kvadrat. Ayirib olsak bir-biridan. Demak, nima chiqyapti? Xo'sh, 2b kvadrat ayrilib ketar ekan. s kvadrat minus a kvadrat plus 1 ayrilgan minus 1 teng s kvadrat minus a kvadrat 1 qo'shilgan 2 teng 3. Voy. Ana. Endi 27. Mana uni x, y, z deb belgilasam, 4 ko'paygan x, 3 ko'paygan y, 2 ko'paygan z bajarilishi kerak vatarlar xossasi bu. Taqdirda kesishgan vatarlarda ko'paytmalar teng chiqadi. Bo'laklarning ko'paytmalari. Hammasini y orqali yozsam, mana x ni o'rniga 3y taqsim 4 plus y ni o'rniga y, z ni o'rniga 3y taqsim 2 yozsam, mana shu 3 ta bo'lakcha bo'ladi. 3 ta bo'lakchani yig'indisi 26 ekan. Hozir 4 mahraj berib yozsam, 3y, 4y, 6y teng 26. Bundan y teng. Hozir 13y bo'lar ekan, 2, 4, 8 ekan mana y. Y teng 8 bo'ldi. Y 8 bo'lsa, mana bu sistemachalarga qo'yib x ni 6ligini, z ning 12ligini topa olamiz ekan. Bizdan so'ragan AB vatari uzunligi x 6 bo'lsa AB 10 bo'ladi. Javob. Bo'lsa to'g'ri burchakli uchburchakning SH balandlik o'tkazildi. Uchburchaklar ichki chisilgan. Gipotenuza 25 bo'ladi. Bo'laklar 9 va 16 bo'lishini ham juda ko'p marta hisoblab topganmiz. Endi bunday qilamiz. Radiusi katta uchburchakning radiusi r teng a plus b minus c taqsim 2 bo'ladi tomonlar orqali. 35 minus 25 taqsim 2 teng 5. 25 degan gipotenuzasi bor uchburchakka chizganlar radiusi 5 ekan. Unda buni r1 desam, buni r2 desam. 15 degan gipotenuzasi bor uchburchakka chizganlar radiusi r1 bo'lsin. 20 degan gipotenuzasi bor to'g'riburchakli uchburchakka chizganlar radiusi r2 bo'lsin. Chunki katta to'g'riburchakli uchburchak, eng kichkinasi, o'rtachasi hammasi o'xshash bir-biriga. Buni ham ko'p marta isbotlaganmiz. Bir xil burchaklarni yurgan bo'ladi-da. Mana burchakni alfa desak, bu pi taqsim 2 minus alfa, bu majbur alfa, bu yana pi taqsim 2 minus alfa. Ikkalasida ham alfa, pi taqsim 2 minus alfa va 90 gradus degan burchaklari bor. Demak, bundan nisbatlardan r1 3, r2 4 kelib chiqib turibdi. Savolda aytganida ADB'ye to'rtburchak yuzini toping. ADB'ye. Katta radius 4 bo'lsa, kichkinasi 3 bo'lsa, orasida masofa 1 qoladi-ku. Mana bu ED masofa. ED teng R2 minus R1 teng 1. Shunda AED ni yuzasi SAED uchburchakli yuzasi asosan ana shu 1 deb olsak, balandligiga mana bu AH 9 ni olamiz. Taqsim 2 teng 4,5. SBED teng asos boyagi 1, balandlik 16 taqsim 2 teng 8. Qo'shib olsak 12,5 chiqadi. Va javob to'g'ri keladi. Vektor uzunligini toping. MA, MB, MC 0. M vektor koordinatalarini bilmaymiz hali. M nuqtani koordinatalarini bilmaymiz. X bilan Y bo'lsin. Shunda MA degani x minus 7u MA deyapti, tezkasini yozib qo'ydim. 7 minus x ga 2 minus y bo'ladi. MB vektorchi.
1 minus x ga 4 minus y bo'ladi. MC vektor 4 minus x ga 9 minus y bo'ladi. Qo'shsam 0 degan bo'lamda qo'shib yuborsam 0 chiqishi kerak endi. Unda mana x ning o'zi 0 vektor chiqadi degani mana 0 chiqishi kerak-da. 7 ga 1 8 8 ga 4 12 12 minus 3x bo'lyapti. 0 bo'lish uchun x 4 bo'lishi kerak. Y'larchi 15 minus 3y bo'lyapti. 0 bo'lish uchun y teng 5 bo'lishi kerak. Demak, m nuqtani kaynatasa 3 5 ekan, to'g'ri 5 ekan. To'g'ri 5 ekan. M A vektorini o'zini toping. M A vektor. Adan ayirib yozaman. Demak, 3 minus 3. 3 minus 3 bo'lsa uzunligi shu 3 ning kvadrati bilan minus 3 ning kvadratini qo'shib ildizni chiqarishimiz kerak. Teng 9 9 18 3 ildizda 2 bu javob. Kubning I nuqta o'tkazildi, I nuqta o'rtada turibdi ekan, teng bo'lgan. Orasidagi burchakdan egasini toping. Xo'sh, o'rtoqlar, tepadagi mana bu tikkaroq bor-ku, C7. Shunda Y nuqtani yoki uchini Y'dan olsa ham, bu yerdan olsa ham, bu yerdan olsa ham, bu yerdan olsa ham, baribir mana burchak o'zgarmaydi. Xuddi shunday pastdagisida mana I nuqtani mana chiziqda istalgan joydan olsa, mana burchak o'zgarmaydi, mana burchak. Asosida burchak bor-ku. Shuni bu yerda deb o'ylasam, mana u bilan orasidagi burchakni to'liq burchakni, yergacha burchakni alfa deb o'ylasam, bizdan so'ragan burchagi, mana o'rtadagi x burchakcha alfa minus beta bo'lsin-da, bizdan shuni tangensini so'ragan bo'lsin. Tangens alfa minus betadan so'ragan bo'lsin. Bu tangens alfa minus tangens beta taqsim 1 plus tangens alfa tangens beta-ku. Tangens alfa birinchi katta burchakniki 1 kubku bo'yi bilan yana 1 minus tangens beta. Betadan tangensini ko'rib turibmiz. Bu yog'i yarimta, bu yog'i butun, ya'ni 1 taqsim 2. Pastda 1 qo'shilgan, 1 ko'paygan, 1 taqsim 2 teng 1 taqsim 2 taqsim 3 taqsim 2 2 qisqarib ketsa 1 taqsim 3 da javob. 16 nafar tennischi ishtirok etgan turnirda eng kuchli tennischi ekan. Shuni boya shaxmatchi deb o'qibman. Nodirbek bilan Jahongir Esmaga yotibdi. 2 nafar tennischi bor. Agar tasodifiy tarzda juftlik hosil qilinsa, birinchi turda eng kuchli 2 tennischi o'zaro o'ynashi ehtimoli qancha debdi. Buni bunday yozib qo'ysak bo'lar-ku. Demak, bittasini olib kelib bo'ldik. Endi unga baribir bitta sherik tanlanadi. 15 ta raqib bor. Qaysidir bittasi chiqadi. 15 dan 1 deb qo'ysak bo'ladi, ular oddiygina qilib. To'plamlarga ketma-ketligi berilgan. A5, A8 ning elementlar sonini toping. Qarang. A5 ni yozsin. Elementlari xlar natural sonlar va n plus 2 dan kichkina bo'lishi kerak. Ya'ni 7 dan kichkina natural sonlar. Kichkina 7 dan. A8 dachi x kichkina 9 dan va natural son. 9 dan kichkina natural sonlar. A8 bo'lsa 10 bo'ladi mana. Shunda 1 dan 9 gacha. 9 da. Markaz radius 9 va markaziy burchak bo'lgan sektor kon shaklida keltirildi. O'z jami yoyi 18 pi bo'lardi, 2 pi r dan 18 pi bo'lardi. Shuni burchak va gradusga qism bo'lsa 3 dan 1 qism bo'ladi-da. 6 pi bo'ladi. 6 pi endi konus holiga kelganda bitta konusning asosining to'liq uzunligi bo'lib qoladi. 2 pi r bo'lib qoladi. Mana katta bilan belgilangan bo'lganda. Va bunda r teng 3. Chizib ko'rsataman desam, aylana bo'lgan. Shuni bo'layotgan yoyi bo'lgan. Mana shuni uzunligi bo'lsa 6 pini shuni o'zini olib kelganda alohida bitta konus qilgan. Mana yoychani o'zini olib kelib, mana shu yoychani o'zini olib kelib bitta konus yasagan.
Bu tomoni yo'q. Shu haqida gaplashyapmiz. Endi konus mana bunaqa holga keldi. Buni radiusi 3 chiqishini bildik. Mana bu nima? Mana chiziq. 9 dedim buni. Bu boya katta aylananing radiusi. Endi bu yerda yasovchi bo'lib xizmat qilyapti, lekin tenglik uchburchak hosil qilib. Konus yon sirti yuzini toping. Yon sirti yuzi S teng pi RL teng pi ko'paygan radius 3 L 9 27 pi. Javob ekan. Konus to'la sirti yuzini toping. Shunga asosiy yuzini qo'shaman. Asosiy yuz 9 pi ku. Qo'shsak 36 pi bo'ladi. F bo'lar ekan bunisi. Shar sirti yuzini toping. Shar sirti yuzi. Ichiga shar chizilganda mana bu ichiga. Buni ichiga shar chizsak. Xo'sh. Ertang 2s taqsim perimetr degan formuladan foydalanaman. 2 ko'paygan. Yuza kerak. Yuzani bunday topamiz. Balandlik tushirdim. Tenglik bo'lsa perpendikullar bo'ladi. Ham mediana bo'ladi. Bu 3 9 81 ayrilgan 9 bo'ladi. 72 bo'ladi. Balandligi 602 ekan. Unda yuzasi asosi 3, balandligi 602. Asosini yarim bilan balandlik ko'paytirdimda 2 ko'paygan. Yuza taqsim perimetr 9 9 18. Asosi mana 6. Uchburchakka chizilgan aylana bo'lyapti. 24. Demak, 6 bilan 24 qisqarsa, pastda 4 qoladi. 2 bilan qisqarsa 3 taqsim 2 ildizli 2 yoki 3 ildizli 2 taqsim 2 ekan radius. Unda sirt yuzi 4 pi r kvadrat ku. 4 pi ko'paygan 10 kvadrat. 18 taqsim 4. 18 pi. Javob bo'lar ekan. Xo'sh, endi bu yoqqa o'tsak 36. Tenglama berilgan. Aning qanday qiymatlarda tenglama ikkita turli musbat ildizga ega bo'ladi. Ikkita ildiz bo'lish uchun diskriminant 0 dan katta. Ikkita musbat ildiz bo'lsa x1 plus x2 0 dan katta. Ko'paytma 0 dan katta deb o'tirishimiz shart emas. Ikkita manfiy dan ko'paytma 0 dan katta bo'lib qoladi. Mayli uni ham yozib qo'yamiz. Kerak o'xshab qoldi-da. x1 ko'paygan x2 ham 0 dan katta. Demak, diskriminant bilan ishlaymiz birinchi. 4 ko'paygan ana ichidagi ikkilarni chiqarib kvadratga oshirsak a kvadrat plus 2a plus 1 minus 4 ko'paygan a plus 13. Mana shu katta bo'lish kerak ekan. 4 ga bo'laversam a kvadrat plus 2a plus 1 minus a minus 13 katta 0 dan a kvadrat plus a minus 12 katta 0 dan a plus 4 a minus 3 katta 0 dan minus 4 3. Xo'sh. 0 dan katta bo'lsa demak tashqarini olishimiz kerak. Xo'sh, aning qanday qiymatlarda tenglama ikkita turli musbat ildizga ega bo'ladi. Hozir biz d 0 dan kattani ko'rdik. Endi ana bu 2a plus 2 turibdi-ku, x1 plus x2 ning o'rnida, yig'indisining o'rnida. 0 dan katta bo'lsin desak, a katta bo'lishi kerak edi minus 1 dan. Shuning uchun mana tomon javob bo'la olmaydi ekan. Aning qanday qiymatlarda desa, a katta bo'lishi kerak ekan. Mana a katta bo'lishi kerak ekan. Demak 3 dan. A 3 dan katta. Tenglamaning ikki ildizi ham musbat bo'ladigan. A ning eng kichik butun qiymati uchun x1 kvadrat plus x2 kvadratning qiymatini toping debdi. Xo'sh. Hozir eng ildiz ham musbat bo'ladigan A ning eng kichik butun qiymati uchun A ning eng kichik butun qiymatiga shunda 4 ni tanlaymiz-da.
teng nimamiz ko'rinishi x kvadrat 3 dan katta bo'lsin deganmiz-ku. Minus 10x plus 17 bo'ladi. Teng 0. Endi mana buni topmoqchi bo'lsak, bu x1 ni plus x2 yig'indini kvadrati minus 2x1 x2 deb ishlayversak bo'ladi-ku. Mana bu ifodani. Yig'indisi 10 kvadrat 100 minus 2 ko'paygan 17 teng 100 minus 34 66. Demak bu bani javob edi. O'ttiz yetti. Demak, nima qilamiz? Mana buni 4 kosinus kvadrat x minus 1 ni minus 2 plus 1 yozsak bo'ladi-ya. X'ni chiqarib yozsam 2 kosinus kvadrat x minus 1 plus 1 bo'lyapti. Mana bu kosinus 2x ni beradi. Va shuni t deb o'ylasam. Yo'q, o'zi sodda ekan mana. 8 kosinus kub x minus 6. Mana bu 2 kosinus 2x plus 1 bo'lyapti-ku. Bu yoqda 4 ta turibdi. 2 ta kelsa minus 6 kosinus 2x, mayda 2 bor edi, kosinus kub 2x edi. 8 kosinus kub 2x minus 6 kosinus 2x. Xo'sh, u tomonda plus 1 bor, minus 1 deb keldi. Teng 0. Mana ikkalasidan 3 ni chiqarib yozsam, 3 ga bo'lmaydi-ku, 2 ni chiqarib yozsam. 4 kosinus kub 2x minus 3 kosinus 2x minus 1 teng 0. Mana bu ifoda. Demak, bitta formula yozaylik bu yoqqa. 4 kosinus kub alfa minus 3 kosinus alfa teng. Boyadan beri ko'p marta ishlatgan narsamiz kosinus 3 alfa ku. Demak, bu yerda 2 kosinus, bizning burchagimizda 3 marta katta burchak bo'lishi kerak. 2x dan 3 marta kattasi 6x minus 1 teng 0 va kosinus 6x teng 1 taqsim 2. 6x teng plus minus pi taqsim 3 plus 2 pi cha x teng plus minus pi taqsim 18 plus pi taqsim 3 k. Mana shunaqa javob chiqar ekan. Plus minus pi taqsim 18 plus pi taqsim 3 k. Savol: tegma minus pi var altida nechta ildizga ega? Bunda bajarmaydigan joylar yo'q, kasr joylar yo'q, sanash uncha qiyin bo'lmaydi. Ketdik. Plus minus pi taqsim 18 plus pi taqsim 3k kichik yoki teng pi u katta yoki teng minus pi. K'ni o'rniga 3 qo'ysam va minus 3 qo'ysam. Shunda chegaraga yaqinlashadi-da. 3 bilan minus 3 orasida 7 ta son bor. 7 ta son bor. Bitta plusligida mana masalan K'ni o'rniga 2 qo'ysak 2 pi taqsim 3 plus pi taqsim 18 bor, minus pi taqsim 18 bor-ku.
yettita sonni har biriga ikkitadan kelganda 14 ta yechim bo'lardi. Lekin kanalga 3 qo'yganimda pi bo'ladi-ku. Shunda qo'shilgan pi taqsim 18 olmaymiz, chegaradan chiqib ketadi. Kanalga minus qo'yganimda minus pi bo'ladi-ku. Shundagi minus pi taqsim 18 ni olmaymiz. Plus minus pi taqsim 18 turibdi-ku. Musbatni qo'yganda musbatligini, manfisini qo'yganda minusligini olmaymiz, chegaradan chiqib ketadi. Shu ikkita chiqib ketsa, 14 tadan 2 ta ketib 12 ta bajaradigan yechimlar qoladi chegarani ichida. 0 pi oraliqdagi barcha ildizlar yig'indisini toping. Mana shunday sekin qo'yishim kerak yana endi. 0 pi oraliqdagi. Demak 0 qo'yishim. Pi taqsim 18. Xo'sh. Minuslik bar bo'lmaydi. 1 qo'ysam pi taqsim 3 minus pi taqsim 18. 1 qo'ysak yana bitta bor. Plusiga ham borda. Pi taqsim 3 plus pi taqsim 18 qo'shilgan 2 qo'ysak 2 pi taqsim 3 plus pi taqsim 18 hali pi yetmaydi bular. Plus 2 pi taqsim 3 minus pi taqsim 18. Shuni hammasi 0 pi ni orasida joylashyapti-da. Endi 3 qo'ysam 3 lar qisqarib pi bo'ladi. Pi plus pi taqsim 18 pi dan oshib ketadi. Shuning uchun faqat pi taqsim yo'q, pi kichkinasini olamiz-ku ayrilganini. Minus pi taqsim 18 teng. Demak, minus pi taqsim 18 plus pi taqsim 18 musbat pi taqsim 18 manfiy pi taqsim 18 manfiy pi taqsim 18 musbat pi taqsim 18 lar ketdi. Pi taqsim 3 pi taqsim 3 2 pi taqsim 3 2 pi taqsim 3 qo'shsak o'zi bitta pi taqsim 3 ga bitta 2 pi taqsim 3 ni qo'shsam musbat pi ni berar ekanda, mana bu bilan mana yana bitta pi ni berar ekan. 2 pi, mayda bitta pi bor, 3 pi bo'lar ekan javob. Demak, buni javobi 3 pi. Yozib qo'ying. Ana javobi 12 ta. Buni javobi 3 pi. 38. Funksiyaning qiymatlar sohasi 0,2 bo'lsin. Ya'ni qabul qilishim bo'lgan qiymatlaringizni toping. Mahrajda ko'rib turibmiz kvadrat 3 xat va boshqa koeffitsient musbat, bu x ga katta son bersam kattalashib ketaveradigan narsa. Mahraj kattalashib ketaversa 6 taqsim katta son 0 ga yaqinlashib ketadi-da, shuning uchun kichik qiymati 0. Eng katta qiymat 2 bo'lishi, mahraj 3 bo'lishi kerak. X kvadrat plus ax plus minus 2a. Mana shu a ning qanaqadir qiymatida 3 chiqadi, shuni topamiz hozir. Mahrajni o'zini hisoblasam, qanaqadir narsani grafigi funksiyasi grafigi parabola bo'ladi. Parabolani eng past joyi 3 ga to'g'ri kelishi kerak ekan. Buni x0 3 ga to'g'ri kelishi kerak emas. x0 ni qanaqadir qiymatida eng kichkina y0 chiqishi kerak ekan. Buni y0 3 deb ishlab ketaversam bo'lar ekan-ku. Minus d taqsim 4a teng 3 deb. Demak, d ni hisoblaymiz. A kvadrat plus 8a bo'ladi. Taqsim 4a oldida bitta minus bo'lardi, teng 3. Xo'sh, bitta a ga qisqartirib yozib ketsam. Minusdan a plus 8 teng 12. 4 yoqqa ko'payib ketdi, 4a bo'ldi. A teng minus 4 bo'lib qoldimi? A teng minus 4 bo'lib qoldi. Minusda taqsim 4 a teng 3. Diskriminantni to'g'ri hisobladikmi? Voy, xato hisobladimiz-ku. Mahrajga 4a yozib ketibman. Mahrajdagi 4a da mana x kvadrat oldidagi koeffitsient a yozilishi kerak-ku. Bizda u yerda 1 turibdi-ku. Taqsim 4 bo'lishi kerak-ku. A kvadrat qo'shilgan 8a 4 kar 3 12, hammasi shu yoqqa borsa plus 12 teng 0 bo'lsin.
bundan a teng minus 2, a teng minus 6 degan ikkita yechim chiqar ekan. Unda ana shu a'larning yig'indisi demak minus 8 bo'ladi. B a1 bilan a2 ning yig'indisi minus 8 ku. A'ning qabul qilish mumkin bo'lgan eng kichik qiymatida f of x ning kamayish oraliqini toping. Eng kichik qiymati minus 6 ku. Ikkitadan bittasi shu minus 6 kichkinasi. Kamayish oraliqini toping. F of x funksiya teng 6 taqsim x kvadrat minus 6x plus 12. Buni kamayish oraliq degan xoslasini olib, yo'ldan kichkina oraliqda ishlashimiz kerak. Bitta xoslasdan birinchi xoslasi ikkinchisidan o'zi. Birinchisi 6 xoslasi 0 bo'lib ketadi, yozmayman. Minus birinchisini o'zi ko'paygan, ikkinchisini xoslasi. 2x minus 6 taqsim mahrajni kvadrati. Kichkina bo'lishi kerak 0 dan. Mahraj 0 bo'lmaydi. Manfiy bo'lmaydi, suratni o'zini ishlab qo'yaveramiz. Minus 6 ga bo'lib olsak 2x minus 6 katta bo'lishi kerak endi 0 dan manfiy songa bo'lganim uchun va x katta bo'lishi kerak 3 dan. Kamayish oralig'i 3 dan cheksizlikkacha ekan. Rasmda grafik ko'rsatilgan parabola x noldan keyin o'tkazilgan urinma tasvirlangan. Urinmaning burchak koeffitsiyentini toping. Xo'sh. Urinmaning burchak koeffitsiyentini toping. Shuni tenglamasini tuzib olsak-chi, qandaydir x qo'shilgan emas, ayrilgan 3 dan yuryapti. Shuni kvadrat bilan ketyapti. Mana 3 ku markaz. Keyin 1 bilan 5 dan 0 bo'lyapti. 3 da 0 emas, 2 bo'lyapti ekanda. Demak, alohida 2 qo'shilgan va oldida bitta manfiy narsasi bor yana, chunki pastga qarab turibdi. Keyin 1 qo'ysam 0 chiqishi kerak. Hozir bunga 1 qo'ysam 1 minus 3 minus 2 kvadrati 4. Minus 4 qo'shib 2 0 emas-ku. Demak, oldiga bitta 1 taqsim 2 ko'paytirib qo'yaman, bo'ldi. Mana shu bizning funksiyamiz y minus 1 taqsim 2x minus 3 kvadrat plus 2. Urinmani burchak koeffitsiyentini toping. Hoslasini olib 2 ni qo'ying degani-ya. Hossa olamiz. 2 tushadi, minus 1 ni o'zi qoladi. Ko'paygan. X minus 3 teng 2 qo'yamiz x ni o'rniga dedik. Minus 1 ko'paygan. 2 qo'ysak minus 1 teng 1. Urinmani burchak koeffitsiyenti mana k yoki tangens alfa teng ekan 1 ga. Buni f atishtirib x ni bo'lam deydi. Endi koeffitsiyentni topdik 1 ekan. Urinma va karan to'qlari bilan chegaralangan uchburchak yuzini toping. Mana bu uchburchakchani so'rayapti. Bu tenglamasini tuzib olamizmi? Yo'q, tenglamasini tuzib o'tirmaymiz, ham bunday qilamiz. 2 da 1,5 dan o'tdi. Unda 1,5 qadam pastga tushirsam, 1,5 qadam o'ngga siljitdi. Mana 1,5 qadam pastga tushirsam, mana nuqtasi 0 ga kelguncha, mana nuqtasi yarimga kelar ekan. 1,5 qadam qimirlab. Mana bu 1,5 ekan, bu yoq ham yarim ekan. Mana 1 taqsim 2 ga 1 taqsim 2 ekan. Unda s teng. O'z oldida formulada 1 taqsim 2, bo'yi 1 taqsim 2, eni 1 taqsim 2. 1 taqsim 8. Xo'sh. Mana bu 1,5 bilan 1,5 da bular. Bu yoqqa 2 edi kun 0 dan 2 gacha. Shuning uchun mana kesishgan joyigacha yarim qolyapti dedik. 17-variant. Yuza 3 taqsim 2 ekan. O'zi bu yuzani topish uchun integral 0 dan pi taqsim 4 gacha deb yozay. Bir tomon topib 2 ko'paytirib qo'yaman. 0 dan pi taqsim 4 gacha a kosinus bx ni hisoblash kerak shunchaki. Xo'sh, buni boshlang'ichi bitta b chiqardi. Shuni yo'qotish uchun a taqsim b yozaman-da. Sinus bx yozamiz. 0 pi taqsim 4 qo'yamiz. Teng 3 taqsim 4 deymiz.
yana bitta yarimdan 3 taqsim 2 bo'ladi ko'payib. Pi taqsim 4 ni o'zini qo'yamiz. 0 qo'ysak 0 bo'lib ketadi. Pi taqsim 4 ni o'zini qo'ysak a taqsim b ko'paygan sinus b ko'paygan pi taqsim 4 teng 3 taqsim 4. 3 taqsim 4. Endi minus pi taqsim 4 oraliqda. Sinusni 0 emas, lekin butun son qilib beradigan pi taqsim 2 bor. Ya'ni mana bu b ko'paygan pi taqsim 4 teng bo'lishi kerak pi taqsim 2 ga. Uning uchun b teng bo'lishi kerak 2 ga. Shunda mana buning qiymati 1 chiqadi. Sinus ifodaning qiymati 1 chiqadi. A taqsim 2 b ni o'rniga 2 qo'ydik-ku. A taqsim 2 ko'paygan 1 teng 3 taqsim 4 bo'lishi uchun a teng bo'lishi kerak bo'ladi 3 taqsim 2 ga. Bizdan birinchi b ni so'ragan 2, a ni so'ragan 3 taqsim 2. Xo'sh. Qirqqachani jo'natamiz. Qolganini ozginadan keyin vaqt bo'lib qoldi.